İçki İşler Vaziri O'rinbosari tomonidan tasdiqlangan ma'naviyat marshruti loyihasi doirasida İçki İşler Vazirligi davolash profilaktika muassasalari tibbiyot boshqarmasi markaziy gospitali xodimlari va ularning oila a'zolariga Qatag'on qurbonlari muzeyi hamda shahidlar xotirasi maydoniga tashrif tashkillashtirildi. Tibbiyot xodimlari birinchi navbatda shahidlar xotirasi maydonini tomosha qilishdi. Muzey 2002 yil 31 avgustda mamlakatda ilk bor nishonlangan Qatag'on qurbonlarini yod etish kunida tantanali ravishda ochilgan bo'lib, yodgorlik majmui va muzey barpo etilgan joy 20 asrning 20 yillaridan to 2 jahon urushi boshlanguniga qadar Sovet davlatining jazo organlariga qatilgoh bo'lib xizmat qilgan. Shundan so'ng O'zbekiston Fanlar Akademiyasi tizimidagi ilmiy ma'rifiy muassasa bo'lmish Qatag'on qurbonlari muzeyiga tashrif buyurishdi. Muzey Chor va Sovet hokimiyati davrida vatan ozodligi yo'lidagi faoliyati hamda xatti-harakati uchun Qatag'on etilgan vatandoshlar xotirasini abadiylashtirish maqsadida tashkil etilgan. Muzeyning ilmiy tematik ekspozitsiyasi esa 7 bo'limdan iborat hisoblanadi. An'anaviy me'morlik uslubida bunyod etilgan muzey binosi mamlakatimizning noyob me'moriy inshootlaridan biri hisoblanadi. Sayohat davomida soha xodimlariga ushbu ikki majmua haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Maskanning o'ziga xos muhiti hamda tarixdan so'zlovchi noyob eksponat va ekspozitsiyalari tashrif buyurganlarga o'zgacha zavq bag'ishladi.